Sizga hashamatli va salmoqli go'zal zanjirini taqdim etamiz. Zanjir zargarlik qotishmasi, jezdan yasalgan va tilla kabi qoplamaga ega. Bu hamyonbob narxdagi klassik taqinchoq. Zanjir uzunligi 60 cm, og'irligi 20 gram. Tasavvur qilinga, agar u haqiqiy tilladan yasalgan bo'lganida, bunday zanjirning narxi qancha bo'lar edi? Hashamatli tilla kabi qoplamaga ega go'zal zanjirining narxi bor yo'g'i 149 ming so'm. Bu zanjirda ishlatilgan jez qotishmasi misdan qattiqroq va taqinchoqning yuqori chidamliligini ta'minlaydi. Ushbu hashamatli zargarlik buyumi doimo diqqat markazida bo'ladi. Uchtali shapar deb nomlanadigan ajoyib to'quv tufayli zanjir bo'yningizni uzunroq qilib ko'rsatadi. Hozirroq boy ko'rinadigan go'zal zanjiriga buyurtma bering va 22 cm uzunlikdagi bilak uzukni sovg'aga oling. Bu bilak uzuk ayol qo'lining go'zalligini yanada ko'rkam qiladi. Bilak uzuk faqat to'lachadan kelgan ayollarimizga to'g'ri keladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish. O'zingiz va yaqinlaringizni xursand qiling. Mahsulot soni cheklangan.